Anvar aka, mana hozir san'atga kirib kelayotgan yoshlarimiz bilan o'sha sizni davringizdagi san'atga kirib kelishni farqi qanaqa edi? Endi hozirgi paytda masalan ko'p qulayliklar juda ham ko'p. Televideniyalar ko'p, juda ham bizni davrimizda bitta yoshlar kanali bor edi va 30-inchi kanal bor edi. Mana Bekobodda Bekobod televideniyasi bor edi. O'shalar orqali chiqardik. Boshqa kanallarda qo'shiq berilmas. Hozir mana 15 ta televideniya. Mana AGMK kanali mana ishga tushibdi. Bu juda mana oz sharoitlar kattada, juda ham ko'p televideniya ko'p. Bu demak yoshlar chiqib kelayotgan san'atkorlar uchun, yosh san'atkorlar uchun juda katta yo'l imkoniyat, yo'l ochilgan. Ham biz davrda xudsovetlardan o'tardi qo'shiq. Xudsovetdan o'tish azob edi. Nechta qo'shiq kliplarimiz o'tmaganmiz ana. Hozirgilar xudsovet yo'q, erkin. Xudsovet bo'lsa ham yengil, masalan, to'g'rilab ketishadi, to'g'rilab yana o'sha qo'shiq chiqib ketaveradi. Shuning uchun endi salbiy taraflarini ham aytaveraymi? Aytaveraymi, marhamat. Bizda paytda zapretlar ham bor edi. Hozir zapretlar yo'q. Eng katta yutuq shunda hozir san'atkorlarda. Masalan, bitta vazifada ishlaydigan odamni to'yga bora olmasang, zapretga qo'yishardi bizani. Men 3 marta zapretga tushganman. Birinchisida 3 yil, ikkinchisida 2 yil. Eng katta azob bizga shu bo'lgan. Hozir mana prezidentimizga mingdan-ming rahmat, shunaqa korrupsionerlar hammasini yo'qotdilar. Eng mazza qilib ijod qiladigan davrdamiz hozir san'atkorlarga faqat shu sidqi tildan xalq uchun ijod qilsa bo'ldi. Omad tilab qolaman san'atkorlarga. Endi Anvar aka, o'sha mana zapretlar to'g'risida ko'p gapiriladi, ko'p davralarda eshitamiz. Hattoki mashhur O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan O'zbekiston xalq artistlari ham shunaqa zapretlarga, o'sha taqiqlarga tushgan edi. O'sha davrda sizni ko'nglingizda nimalar kechdi? San'atdan voz kechsammikan degan bir kechirmalar bo'ldimi? Endi o'sha payt alam qiladi odamga. Bir odam bitta vazifada, baland vazifada ishlaydi, siz to'yga yetadi. Siz to'yim bor, siz tamom. To'yingni yo'qotsan deydi. To'yingizni yo'qota olmasangiz, zapretasiz. To'yingizni bir amallab yo'qotsangiz ham O'zbekiston bir burchagini yetadi. O'sha yerga borib o'tkazib kelasan. Qullikka o'xshagan narsada bu endi. O'shani qilmaganimiz uchun zapretga tushganmiz. Bir bechora odam to'y qilganda niyat qilib sizni qilgan, chaqirgan to'yga siz o'sha undan voz kechishingiz kerak. Uni aldashingiz kerak, pulini qaytarib berib aldashingiz kerak. Shuni qilmaymiz deganimiz uchun zapretga tushganmiz.